Sağolik oke, 95 bolli. Sizinki elektrikarak hani? Bu izin yemesek hem bu maşını? Elektrikar o, esinden çıkaptı, özür oke. Aka sizdeki elektrikar ekan. Boy yemasak ana sizniki. Vay, jinnimanmi. Mashina elektrikar u, moy yemaydi-yu. Aka uzr. Ey, tom ketganmi, tom kalla ishlaydimi? Metanda nimaga o'chirib ketibsan? Elektrikar ekan u mashinang. Vay, vay, siz jinni bo'ldingiz. Metanga o'chirtdim aloqami? A mashinam elektrikar u. Elektrokarda. Svet o'chdi-yu. Elektrokarda dedim-u. Do'stlar, super rangli xudo xolasi ro'parosi 5 kundan keyin start kunini e'lon qilamiz. Hurmatli homiylar, kimga 130 mingdan 200 minggacha trek obunachilar kerak bo'lsa, mana bu nomerlarga tezlik bilan qo'ng'iroq qilinglar yo profilga yozinglar, joylarni band qilinglar. Bizda shunaqa odat bir oxirini kutadi, oxirini kutmanglar do'stlar. Oxirda joy qolmay qoladi. O'sha uchun hozirdan joylarni band qilinglar tez kunda xudo xolasi. Mana 5 kundan keyin o'sha start kunini e'lon qilamiz, keyin start berib yuboramiz. Hurmatli podpisichilar, sizlar kim elektrokarni yoki Star House'da uyini yutmoqchi bo'lsa mana shu videoga like bosinglar. Video ostiga eng ko'p do'stinglarni belgilab, do'stinglarga banglatib yuborib tashlanglar. Xudo xolasi gumbira qarsak qilib kim yutib olsa, uyiga olib beramiz. Aynan ko'rayotgan siz yutib olishingiz mumkin. O'sha uchun hurmatli podpischilar aktiv bo'linglar. Hurmatli homiylar, sizlar shoshilinglar. Hammaga omad.